Ezgulik va yaxshilik inson qalbini xoh keksa, xoh yosh bola bo'lsin, nurlantiradi. Hayotga qiziqish va muhabbat bilan qarashga o'rgatadi. Nozikoy va maymoq aynan shu haqda. Tabiatga, flora va faunaga mehr berish, uni suyish, hayvonot dunyosini qadrlash ertak mazmunini kasb etadi. Ertak qahramon Nozikoy aynan shunday go'zal xislatlarga ega. Kitobni o'qish jarayonida o'quvchi shu fikrga keladi deb umid qilaman. Aziz kitobxon bolajonlar, Abdujabbor Obidovning Nozikoy va maymoq ertak qissa kitobi e'tiboringizga ikkita tilda taqdim etilgan. Siz qiziqarli ertak qissa mutolaa qilish bilan bir qatorda ingliz tilidagi ko'nikmalaringizni mustahkamlashingiz ham mumkin. Bektemir tuman axborot kutubxona markazida bunday kitoblar sizlarni kutib qolamiz.